Manda siz uchun bitta ma'lumot bor. Bugun bilib olgan narsalaringiz sizni uncha xursand qilmaydi. Nega xursand qilmasligini bilishingiz uchun videoni oxirigacha ko'ring. Jinchi motivatsiya. Biz har kuni har xil texnikamizni quvvatlaymiz. Telefon, planshet, noutbuk, soat. Faris. Odamlarda bu bo'yicha har xil fikr bor. Kimdir batareyani 0% dan 100% gacha quvvatlash kerak deydi, kimdir 20% dan 80% gacha deydi, erinmaganlar bo'lsa batareyani 50% bilan 70% orasida ushlab turish kerak deydi. Lekin nima qilmasangiz ham diqqat. Siz batareyangizni har kuni sekin o'ldirasiz. Qaysi holatda deb so'rashingiz mumkin. Birinchi holat. Hozirning o'zida telefoningizni quvvatlantirayotgan bo'lsangiz, siz uni o'ldiryapsiz. Lekin shoshmay turinglar. Ikkinchi holat bor hali. Agar hozir telefoningizni quvvatlantirmasdan ishlatib turgan bo'lsangiz, siz uni o'ldiryapsiz. Eng qizig'i 3-chi holat, agar telefoningizni o'chirib qo'yib, quvvatlantirmasdan shunday uyingizda tashab kelgan bo'lsangiz ham, siz uni o'ldiryapsiz. Shunaqa gaplar. Batareyalar birinchi marta yoqilgandan so'ng darrov o'z kuchini yo'qotishni boshlaydi har kuni va hattoki jismoniy ko'rinishi ham o'zgarishni boshlaydi. Hozir hammasining sababini tushuntirib beraman. Xullas, yana bir marta salom. Bu Technoplov, men Sadul Abdullayevman. Ketdi. Apple aytishi bo'yicha barcha telefonlarning batareyalari 500 ta sikldan keyin 20% qobiliyatini yo'qotadi. Agar mabodo sikl nimaligini bilmasangiz, sikl deb batareyaning 0 dan 100 gacha bir marta quvvatlanganini aytishadi. Masalan, mana yana bir marta 0 dan 100 gacha bitta quvvatlantirish bitta sikl. Agar 50 dan 100 gacha 2 marta quvvatlantirsangiz, bu ham bitta sikl. Demak, agar bir kun ichida telefoningizni atigi bir marta 0 dan 100 gacha quvvatlantirsangiz, batareyangiz o'zini hali yana 1.5 yil ichida yaxshi ko'rsatadi. Lekin undan keyin 21 va 20% ni yo'qotgandan keyin qolgan foizlarni oldindan tezroq yo'qotishni boshlaydi. Ammo batareyaning hayotini uzaytirish yo'li ham bor. Masalan, o'sha 500 siklni 1000 siklgacha uzaytirsak bo'ladi, batareya charchab qolmaguncha. Va bu har birimizni qo'limizdan keladi, lekin nima quvvatganimizni yaxshiroq tushunishimiz uchun batareyani qanaqa ishlashini ko'rib chiqaylik. Siz bu videoda qabul qilib olayotgan ma'lumotingiz videoga bitta layk va kanalga obuna bo'lishingiz uchun arziydi shekilli deb o'ylayman. Shuning uchun mana mana shu narsalarni qilib chiqsanglar juda ham minnatdor bo'lar edik. Bu bizga katta yordam bo'ladi. Demak, batareya bizga elektr energiyasini kimyoviy reaksiyalar yordamida chiqarib beradi. Zamonaviy batareyaning ko'rinishi esa mana bunday bo'ladi. Batareyaning ichida ikkita xona mavjud. Anod va katod. Anod bu manfiy quvvatli xona, ya'ni minuslik. Katod esa musbat quvvatli xona, ya'ni pluslik. Va ular bo'sh bo'lmaydi. Anod ichida grafit bor. Katod ichida esa kobalt oksidi bor. Lekin har bir batareyaning ichidagi eng asosiy narsa litiy ionlari. Ana shu modda deb o'zi batareyalarni litiy ionli akkumulyator deb aytishadi. Va aynan mana mana shu litiy bizni telefonlarimizni o'zini elektronlar bilan to'ldirib, bizga energiyani beradi. Elektronlar esa bu minuslik modda. Shuni eslab qolinglar, xos kerak bo'ladi. Bizning telefonlarimizni mana mana shu minuslik modda quvvatlantirib turadi doim. Lekin litiy bizga o'z elektronlarini o'z xohishi bilan qachon bermaydi va uni aldab-suldab ichidan sog'ib chiqarish kerak elektronlarni. Bu jarayon mana bunday bo'ladi. Batareyangiz 100% to'ldirilganda litiy anod xonasini ichidagi grafitga suyanib joylashib dam oladi. Lekin ana o'sha litiy aslida katod xonasiga o'tib olib, kobalt oksidi bilan vaqt o'tkazgisi keladi. Lekin o'ta olmaydi. Nega? Chunki anod va katod orasida membrana to'sqinlik qilib turadi va uning ikkala tarafida suyuqlik quyilgan bo'ladi va bu suyuqlikning nomi elektrolit va uning xususiyati shuki, u o'zidan va membranadan faqat musbat, ya'ni pluslik parchalarga o'tgani ruxsat beradi. Minusligi ruxsat bermaydi. Shuning uchun litiy juda ham pluslik moddaga aylangisi keladi va pluslik moddaga aylanish uchun o'zini tarkibidagi minuslik elektronlarni chiqarib yuborish kerak. Shuning uchun biz ikkala xonani ham sim bilan ulab qo'ysak, litiy o'z elektronlarini mana mana shu sim orqali bizga telefonimizga chiqarib yuboradi, quvvat beradi bizga. O'zi esa bemalol katod xonasiga o'tib oladi va u hamma elektronlarni bizga tarqatib bo'lib, butunlay katod xonasiga o'tib olgandan keyin telefoningizni zaryadi tugaydi. Chunki hamma elektronlarni ishlatib bo'lgan bo'lamiz. Endi biz telefonni boshdan quvvatlash uchun devordagi tokka tiqamiz. Devordagi tokka tiqqanimizdan keyin anod xonachasi yana elektronlar bilan to'ladi. Elektronlar yana paydo bo'ldi anod xonasida, demak, litiy orqaga qaytgani majbur bo'ladi. Katod xonasidan chiqib ketadi. Keyin tokdan telefonni chiqarib yuborganingizdan keyin
litiy yana sekin-sekin elektronlarni tepaga chiqarib yuborib telefonga, o'zi sekin-sekin yana orqaga katod xonasiga qaytishni boshlaydi. Endi aytganimdek, mana mashu u yoqqa bu yoqqa o'tib ro'y beradigan kimyoviy reaksiyalar batareyamizni o'ldiradi. Nega? Birinchidan, ana o'sha litiy haligi o'rtadagi membranadan o'tayotgan paytida uni kichik-kichik parchalari mana mashu membranaga yopishib qoladi va sal vaqt o'tib umuman ana o'sha membrana o'zidan hech nimani o'tkaza olmay qoladi, chunki to'lib ketadi o'sha litiylar bilan. Ikkinchidan esa katod xonasidagi kobalt oksidi vaqti bilan kislorod atomlarini ajratishni boshlaydi. Mana mana shu kislorod atomlari deb keyin batareya ishadi. Lekin biz bu omillarga ikkita narsa yordamida ta'sir qila olamiz. Quvvatlanishni tezligi va harorat. Telefonni bemalol minus 20 gradusdan plus 60 gradusgacha tutib yursangiz bo'ladi, hech nima qilmaydi. Lekin quvvatlantirish paytida harorat 10 gradusdan past bo'lish kerak emas va 45 gradusdan baland bo'lish kerak emas. Masalan, ahamiyat bergan bo'lsangiz, sovuq paytlarda telefonlar negadir birdaniga o'chib qoladi. Qishda masalan. Buning sababi sovuq bo'lganda ana o'sha batareyaning ichidagi moddalar juda ham sekin qimillashni boshlaydi. Sekin qimillagani uchun batareya ishlamay qolishi mumkin. Lekin buni hech qanaqa zarari yo'q. Zarar faqat sovuq paytda telefonni tokka tiqsangiz paydo bo'ladi. Chunki past haroratda litiy anod xonasining ichidagi grafitni ichiga emas, atrofiga yopishib qolishni boshlaydi. Atrofga yopishib qolgandan keyin batareya yomonlashadi va u 10% gacha yomonroq ishlashni boshlaydi. Va undan tashqari sovuq paytda quvvatlangan telefon portlab ketishi ham mumkin. Shuning uchun uni past haroratlarda zaryadlagani tavsiya qilmaymiz va undan tashqari ko'chadan kelgan bo'lsangiz ham birinchi telefoningizni qizishini ozgina kutib, keyin quvvatlantiring. Endi issiq haroratdachi. Issiq haroratda batareyaning ichidagi hamma kimyoviy reaksiyalar tezlashishni boshlaydi va tezlashgani uchun kobalt oksidini ichidan ajratiladigan kislorod atomlari ham tezroq ajratiladi va shuningdek batareya ishib ketadi. Shuning uchun telefonlarni quyosh tagida qoldirmang, baland haroratlarda quvvatlantirmang. Hattoki o'yin o'ynayotganingizda telefon qizib ketsa, uni tokka tiqmang. Va aytgancha, o'zingiz uchun bu yaxshi quvvatli batareyasi yaxshi ishlaydigan telefon qidirayotgan bo'lsangiz, Joyda ilovasida o'zingizni variantingizni topsangiz bo'ladi. Tavsiyam 4500 mAh'dan 5000 mAh'gacha bo'lgan telefonni tanlang. Bemalol keyin bir kunga yetadi. Va undan tashqari Joyda ilovasida muddatli to'lov yordamida pulini bersangiz bo'ladi. Agar qiziqib qolgan bo'lsangiz, har doimgidek videoning tagida havolani qoldirganmiz. Endi masalan, nega telefonni 0 dan boshlab quvvatlantirish yaxshi emas? Telefon 0% ga ega bo'lganda, uni batareyasining ichida juda ham kam energiya bo'ladi. Va siz uni tokka tiqqaningizdan keyin juda ham katta miqdorda energiya batareyaning ichiga kirish boshlaganda u qiynalib qoladi. Xuddi masalan, o'tirgan joyingizdan birdaniga turib ketsangiz boshingiz aylanib ketadi-ku, ana o'shunaqa gap bu ham. Telefon 100% ga yetgandan so'ng u o'z ichiga tokka olmay qo'yadi. Keyin sal vaqt o'tib, sal 99% ga tushib qolsa, yana tokka oladi, yana 100 gacha ko'tarib qo'yadi. Keyin mana shunaqa bo'laveradi kechasi bilan. Ozgina tushda to'ldirib qo'yadi, ozgina tushda to'ldirib qo'yadi. Shu deb batareyaning ichida kichik mikrotsikllar ro'y beradi va batareyani albatta mana mana shu mikrotsikllar charchatadi. Shuning uchun telefonni kechasi quvvatlantirgani qo'yib, keyin faqat ertasiga olgani tavsiya qilmayman. Mana ham lekin Fariz bilan xuddi shunaqa qilaman. Kechasi uyga tashab ketaman, keyin ertasiga olib ketaman. U esa shu deb qarishni boshlaydi. Xullas shuning uchun yangi telefonlarda batareya 80% dan oshishi bilan uni quvvatlanish tezligi pasayib ketadi va shu deb 80 dan 100 gacha juda ham sekin vaqt davomida yetib boradi. Xullas bizda batareyani 3ta quvvatlantirish usuli bor edi. 0 dan 100 gacha, 20 dan 80 gacha va 50 dan 70 gacha. O'zingiz tushunganingizdek, 0 dan 100 gacha bu yaxshi usul emas, tavsiya qilmayman va aytgancha elektromobillarga ham tegishli bu narsa. Agar 80% dan oshsa, batareyaning zaryadlari uncha ko'p yashamaydi elektromobil. Xullas shuning uchun telefonlarni ham 20% dan 80% gacha quvvatlantirib yuring. Bu eng optimal usul, lekin eng zo'r usul emas. Telefoningiz uzoq vaqt mobaynida yaxshi ishlashini xohlasangiz, 50% dan 70% gacha zaryadkani ushlab yuring. Eng katta effektni mana mana shu usul berar ekan, lekin bu faqat erinmaganlar uchun. Endi yana bitta narsa. Tez quvvatlantiruvchi zaryadkalarning zarari bormi? Ha, bor. Va nega ekanligini izohlarda yozib qoldiringlar. Qani, to'g'ri javob paydo bo'ladimi yo'mi ko'ramiz hozir. Demak, xulosamiz. Birinchisi, batareyani juda past yoki juda baland haroratda quvvatlantirmang. Ikkinchisi, batareyani tez-tez quvvatlantirib turing. Ideal ko'rinishda 50% bilan 70% da ushlab turing. Uchinchisi,
batareyani 0% gacha tushirib yubormang va 100% gacha ham chiqarmang. Fuf, bo'ldi shekilli. Agar nimadirni tushunmagan bo'lsangiz, videoni boshdan ko'rishingiz mumkin. Ana o'shanda ba'zi bir narsalar aniqroq bo'ladi. Xullas, siz Texnoplov kanalida edingiz. Obuna, like, boshqalarga tarqatish, xullas nima qilishni bilasizlar. Ko'rishguncha, xayr.